120 ming so'mlik yem yeydi, 400 ming so'm daromad beradi. Ha, sizda 5000 ta. 5 ming so'm. Endi uni 5000 ga ko'paytirsak qanaqa? 2 millioncha daromad. 2018-yildan beri shu bedanaga qiziqib shuni ko'paytirib yuribmiz. Qiziqib o'zimiz ozroq ko'rganmiz, keyin sekin ko'paytirib mana shu yilga 5 mingtaga yetdi. Bu kasal bo'lmaydigandan bundakda. Bu tana harorati juda baland, hasharotlar, qanaqadir ish zarar kunlar kelmaydi. Bu bedana jo'jasi o'zi 38 kun, 39 kundan tuxumga kirib jo'naydi. Tez tuxumga kiradi jo'ja. 1 yil tuxum beradi. Jo'jasi juda arzon, 1200 dan 1400 so'mgacha olasiz. Asosiy buni qilganda daromad olasiz. Xarajati kam buni. 25 gram yem yeydi bir kunda, shu bitta tuxum beradi. 25 gram yemiz 200 so'm atrofida tursa, bitta tuxum 500 so'm turadi. 1000 ta bedana 800 ta tuxum tuxsin desak, u 25 kilo yem yeydi. Yem so'q qo'yasiz, bu bir kunda 1-2 marta kiramiz bu xonaga, 5 minut o'mirda chiqib ketamiz. Bo'ldi o'zi. Hamma suvni ham olib kelib qo'yganmiz, o'zi ichib yuradi. Hayoti davomida bitta bedana nechta tuxum beradi? 300 tadan ortiqroq. Bugun bedananing tuxumi qanchadan dedingiz? 500 so'm. Biz topshiradigan narximiz. Ha, bu optim narx deymiz. Optim narxi 500 so'm. Ulgurji narxi 500 so'm. Sotishda qanaqa qiyinchilik bormi? Talab juda yaxshi. Respublikamizda hamma hududda shunday, talab juda yuqori bunda. Tuxum qolib ketdi, unaqa narsa yo'q. Yo'q, bir kundan qolmagan bizga. Bir kundan ikkinchi kunga qolmaydi. Hozir ham ko'rdik, chiroyli qilib qadoqlab qo'yibsiz. Masalan, bugun qancha tuxum oldingiz masalan? 2000 ta tuxum oldik. Hali bu 5000 ta jo'jamizda hammasi tuxumga kirmagani hisobidan. Bir 10 kundan keyin hech bo'lmasa 4000 dan oshiqroq tuxum olamiz. Bir kunda 4000 ta tuxum olsangiz, 500 so'mdan sotsangiz qancha bo'ladi? 2 million. Demak, zo'r daromad ekan-a? Juda zo'r daromad. Endi qarang, mana siz 1 yil tuxum berdi deyapsiz. 1 yildan keyin nima qilamiz buni endi? Bir qaridi, tuxum bermay qo'ydi. 1 yildan keyin buni go'shtga topshiramizda yana almashtiramiz.